امریکا آوازه خالص، تیزکار و ایشانچلی اخبارات منبعه. فیروزه، مرجان و کموش هندو زرگرلرنین قولده جلولنده. امریکا توبه خالص بولمش نوخو قبیلستن بولگن یزی آیلسه برنیچه 10 یلدن بیره تقنچاقلر یسیده. اولرنین ایشی خوزر نیویورکتگی موزیده کورگزمده. نصیبت آخر حکا قلده. نیویورکتگی هندولر موزیده شکلرده آغای اینه لی و ریمند یزینین 40 یلیک مخنت مخصولات تماشیگه قویلگن. اولر مشهور زرگرلر آیلسدن. ایشلر شپه کچه قول مقول بولیب کتکن خرخل شخصی توپلملردن تاپاسیز. لی کمشکی سایقل بیرب تنلده. بو هنر برنیچه اصر آلدن، اسپان مستملکیچلردن نواخو قبیلسگی میراس بولیب قولگن. لی قمت بخوا تاشلرنه کمش قالب کسولده. So many times, you know, otam aytardilar, bu hunarni e'zozlash kerak deb. Har bir toshning ilohiy qudrati bor. Ray o'smir paytidan buyon zargarlik qiladi va toshga ishlov berib dong taratgan. Navaxolar san'at va hayotda muvozanat hamda uyg'unlikni qadrlagan deydi u. It doesn't take one time to get toshlarni bir-biriga moslab tanlash uchun ancha vaqt ketadi. Ba'zida usta buning uchun oylar, hatto yillar sarflashiga to'g'ri keladi. Muzeydagi to'plamda 50 nafar siyosiy kolleksionerning buyumlari bor. Yal-yal dunyo, Yazi oilasining Navaxo zinatlari deb nomlanadi bu ko'rgazma. Navaxolarda insoniyat va jamiki jonzotlar nurli dunyoda yashaydi degan naql bor. Ketlin Ash Milby muzey kuratori. How this is an influence directly on Zargarlik buyumlarida ham bu hikmatning aksini ko'rasiz. Navaxolar nur va rangni alohida qadrlagan deydi u. Kolleksionerlar yazilar yasagan zeb-ziynat uchun katta pul to'laydi. Abby Kent Fleet bu hindularning mahsulotiga bolalikdan oshiq, hozir dallol. Because of the materials. Xomashyo sifatli deydi u. Buyumlarni yasash uchun ancha vaqt sarflashadi. Yillar davomida mahorati va didi oshgan ularning. Zeb-ziynat 100 minglab dollarga sotiladi. Nyu-Yorkda galereyaning ochilish marosimiga o'nlab hindular tashrif buyurdi. Nyu-Meksiko shtati esa ustalarni yuksak mukofot bilan taqdirladi. Ray Valley uchun bu sharaf. You go through life and you umr bo'yi shu yumush bilan shug'ullanaman. Har xil odamlar xarid qilib, dunyoning turli chekkalariga tarqalib ketadi ishimiz. Shunda o'ylab qolaman. Yillar davomidagi mehnatimni jamoatchilik bilarmikan, ko'rarmikan? Qo'limdan nimalar kelishini hamma ko'rsa edi, deyman. 300 buyumdan iborat to'plam bir yil ko'rgazmada turadi. Nyu-Yorkdan Daniela Schreier, Washingtondan Nasiba Tohir. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz saytimizda va ijtimoiy tarmoqlarda. Kundalik yangiliklar tahlili internetdagi sahifamiz va eshitirishlarimizda. Sizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizdan shodlik va baraka armasin. Xabar bo'lsa, faqat xush xabar bo'lsin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.